Assalomu alaykum aziz obunachilarimiz, kuzatuvchilar. Bugungi mehmonimiz mana bugun Rossiya davlatida ishlab keldilar, Jahongir akamiz. Rossiyaning Moskva shahrida, Jahongir aka. Albatta. Necha yil ishladingiz? 2 yil. 2 yil ishlab kelgan inson internet tarmoqlarida ko'plab tabriklar yollab, SMS'lar, to'g'rimi? Ancha oydan beri gaplashamiz. Abdug'afur aka, men xudo xohlasa inshaalloh O'zbekistonga boraman va Roland'ni, YA7'ni, Roland YA7 instrumentini, cholg'usini xarid qilaman deb ancha oylardan beri niyat qilarlar Jahongir aka. Mana bugun Alloh taolo nasib qildi mana xonadonimizda, studiyamiz mehmoni Jahongir aka. Rossiya davlatida Moskva shahrida imini shu Roland'ni olaman deb ishlashga borib ketdilar. Assalomu alaykum. Xalqdan so'rashib qo'ying. Aka, zo'rmisiz? Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Obunachilarimiz bilan, muxlislar bilan. Hurmatli aziz, mana shu Abdug'afur akamning muxlislari kuzatib, tomosha qilib turgan muxlislari. Mana bugun mana shu keldik, bir niyat qiluvdik shu. Shu niyatimizga yetdik. Xudoga shukr. Mana endi hozir ko'ramiz, Abdug'afur akam programmalarni qiladi. Bir chalib, bir sizlarni yana bir Jahongir akamizni mana ro'yxatlarni ochamiz. Qani bismillahirrohmanirrohim. Bismillahirrohmanirrohim. Aziz kuzatuvchilar, Roland YA7'ni elektron cholg'u asbobini yangi korobkada mana ko'rdinglar. Ochdik. Mana Jahongir akamga mana programma qilib beramiz. Akamiz yaxshi kunligi foydalansinlar. Xudo xolisa Alloh taolo xayrli, fayzli, barakotli qilsin. Nima deymiz? Yurtimizda to'ylar bo'lsin. Yurtimiz avvalambor tinch bo'lsin, butun dunyo tinch bo'lsin. Yurtimizda yaxshi to'ylar bo'lsin. Yaxshi kunlar bo'lsin, yaxshi bayramlar bo'lsin. Jahongir akam mana aslida Tojikiston Panjikent shahri, Toshkentlar qishlog'ida. Panjikent shahar, Tojikiston. Tojikiston O'zbekiston abadiy do'stlik bo'lsin. Munor guruhining asoschisi dedi-da. Tojikiston O'zbekiston do'stligimiz abadiy bo'lsin. Abadiy bo'lsin inshaalloh. Bo'lmadi yetti muborak bo'lsin aka. Jahongir aka omon bo'ling. Mana yangi korobka ochib berdik, xudo xolisa. Yaxshi kunlarda ishlating, yurtimizda to'ylar bo'lsin, yaxshi kunlar bo'lsin, bayramlar bo'lsin. Inshaalloh. Tojikistonga mehmonga borsak, xudo xolisa yaxshi kunda ko'rishib, mehmonda bo'lib qaytamiz inshaalloh. Nasib, nasib. Tojikiston O'zbekiston Bapesh. Bapesh. Tojikiston O'zbekiston Bapesh. Omon bo'ling. Alloh taolo Tojikistonni ham, O'zbekistonni ham tinch qilsin. Butun dunyo bordi kelsin, abadiy qilsin. Butun dunyo tinch bo'lib, xudo xolisa. Bir salomat bo'lsin. Jahongir aka, salomat bo'ling aka. Muborak bo'lsin. Aziz obunachilarimiz, bizni kuzatishda davom eting. Yaxshi soundlardan, yaxshi sampllardan, yaxshi kuylardan, yaxshi ko'ngilga yoqadigan, chiroyli, chiroyli bir dard yurak beradigan bir musiqalardan bir chalishga harakat qilamiz. Kuzatishda davom eting. Nimani chalib bering hozir sizga, Jahongir aka? Shu hozirga chiqqan nima? Janzini chalib bering. Labida bor. Labidan chalamiz-a buni. Bo'l. Chalib beramiz-a? Ketdi.